Toshkent taqdim etadi. Yomon kuningda tirgak, doim boshingda sirgak, qovushlab turar yurak, onang duosi mol. Yo'lingda ko'z tikkaning, baxtingdan entikkaning, dilda mehr etkaning, onang duosi mol. Dilda mehr etkaning, onang duosi mol. Oyda yig'lar bahor, onang duosini ol. Ko'zlarida ko'zing bor, sendan kutar e'tibor. Oyda yig'lar bahor, onang duosini ol. Yo'lingda ko'z tikkaning, baxtingdan entikkaning, mehr ekkaning, onang duosini ol. Dilda mehr ekkaning, onang duosini ol. Azizlar, barchangizga yaxshi kayfiyat hamroh bo'lsin. Hozirda biz Jomboy tumanida qanday mahallasidamiz. Bugun aziz bir insonimiz Karomat onajonimizdan bugungi shukrona kunlari bilan albatta o'kishim musofir yurtdagi o'g'illari Bekzod akamiz va kelinlari Mohindir opa nomlarida xursand qilamiz. Biz bilan birga bo'ling. Boyiga og'izdan gulchambar sochib qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman. Hayotida yangi sahifa ochib onamni so'zi tilimni yaratar salomning so'zi. Salom beshigidan boshlanar avval hech kim qila olmas tavakkal deya. Assalomu alaykum Fayzli xonadon, Fayzli dasturxon atrofida yig'ilib turgan mehribonlarim. Avvalambor barchangizga Ramazon oyi muborak bo'lsin deya. Biz Zilovat tabriknoma agentligi bugun mana shu yerda aziz bir insonimiz, mehribonimiz, jannatimiz mana shu xonadonning sohibi onajonimizni tabriklash uchun kelgan ekanmiz. Oringizda Karomat onamiz bo'lsalar yaqinroqga chorlamoqchiman. Assalomu alaykum onajon, avvalambor Ramazon oyingizni chin qalbimdan tabriklayman. Agarda niyat qilib ro'za tutgan bo'lsangiz, Allohimning dargohiga qabul aylasin deb. Topingchi, kimni nomidan keldim? O'g'larimda. Aynan qaysilar deb o'ylaysiz? Ming sochjon, chetsojon ikkalasida. Kelinim, Shohodat, Mohinur, kuyovim, Kurali, Hiroda qizi, hammalar nomidan. Albatta, bugun men sizni hozir ayni damda o'zlari musofir yurtdan kuzatib turgan ekanlar, Bekzod akamiz va Mohinur kelinigiz nomlaridan tabriklash uchun keldik. Onajon, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarni har doim ko'rib yuring, farzandlarning rohatini ko'rib yuring deymiz. Mana shu eng chiroyli kunlar, eng yaxshi kunlaringiz mana shu bugungidek bo'lsin. Fayzli xonadoningizga kelgan mehmonlarga esa xush kelibsiz deb qolamiz. Onajon, ayni mana shu farzandlaringiz nomidan aytmoqchimanki, dunyodagi eng toza niyatlar, eng go'zal so'zlar bari sizga bo'lsin onajon. Davronim keldi deb kuning ko'chada, kimlardir chorlasa uchib chopasan. Qidirsang mingta do'st topasan, ulek yo'qotsang onangni qaydan topasan? Bir kun so
quvonchidan qaqshaydi diling, bir so'z deyolmasdan og'riydi tiling. Foydasi bo'lmaydi to'plagan puling. Yo'qotsang, onangni qayda topasan? Kimgadir tilingdan tushmas shirin so'z, qorin to'ygan bilan to'ymaydi bu ko'z. Senga bir savolni beraymi ey do'st? Yo'qotsang onangni qayda topasan? Birodar, qo'y o'sha nafsing qo'yini osmonga cho'zmasin g'amlar bo'yini. Hech kim yutolmagan hayot o'yini. Yo'qotsang onangni qayda topasan? Bir kun so'g'inchidan qaqshaydi diling, bir so'z deyolmaydi yig'lab ko'z yoshing. Senga bir so'z aytaymi do'stim? Yo'qotsang onangni qayda topasan? Deya onajon, mana shu mehribon farzandlaringiz nomidan ushbu she'rni o'qidim. Tug'ilgan kunlar, shukrona kunlar muborak bo'lsin deb ushbu chiroyli gulni ham sizga taqdim etaman. Ayna da bunday maqom, bitta o'zi, bitta o'zi.
topshirmoqchimiz. Bu sovg'a hayotlarning eng go'zal, baxtli onlarini har doim shirin bo'lib o'tishi va bir-biringizga bo'lgan mehr-oqibat hech qachon yo'qolmasin deymiz. Onajonim, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Allah'tan sorab qolgan holatda ayni damda shu musofirlikdagi o'g'lingiz nomlaridan aytmoqchiman. Onajon, sizni mana shunday chiroyli ulug' kuningizni hayotingizning eng go'zal nuqtasiga aylanish uchun harakat qilishgan men aynan mana shu o'g'lingiz nomlaridan aytmoqchiman. Meni onam hayotim. Meni onam ko'rib turgan ko'zimning nuri.
Meni onam kimler uchundir oddiy ayoldir. Ammo men uchun qalbimning huri. Meni onam o'zini dardini yashirib boshqalar dardini tinglay olgan. Meni onam og'ir mehnatdan sira qochmagan. Meni onam turmushning mushti zarbiga chidagan. Meni onam faqat bizda yashagan. Meni onam hatto so'nggi luqmasini ham bizga ilingan. Meni onam hech qachon yolg'on so'zlar ishlatmagan. Meni onam sochlariga oq tushgan bo'lsa-da ro'mol ila yashirgan. Meni onam yo'llarimga ko'zlari zo'r ko'rgan. Meni onam ona desam labbay deb turgan. Meni onam yuz martalab bo'lsa ham qayta-qayta ovqatimni istib kelishdan charchamagan. Meni onam hech kimdan kam qilmagan deyman shu. O'g'lingiz o'zlarda onajon. Yomonlar dastida og'riyverdi jon. Ba'zan stamlardan bo'ldim parishon. Dardlarim berkitib ko'rinib shodon. Ona, men sizni ko'p bor aldadim. Men yaxshiman deymanu g'amlarim besyor. Onajon, qo'rqaman sizni yo'qotishdan. Shu so'zimni sarlavhasini tinglaysiz takror. Onajon, men sizni ko'p aldayman. Aldayman chunki qo'rqaman yo'qotishdan. Ona, biz yaxshi deya yuraman. Chunki qizg'onaman rosta hayotdan ham. Ona, men sizni juda yaxshi ko'raman. O'zingiz nomlardan deksidagi jonimiz nomlardan o'qidim onajon. Tug'ilgan kuningizni yanada bor chin qalbimdan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin, yaxshi kunlarni ko'rib yuring. Hayotingizda eng chiroyli lahzalar hamisha bardavom bo'lsin deya. Marhamat, onajonlarimizni raqsga chorlab qolmoqchimiz. Aynan ota-onalarimiz uchun chiroyli qo'shiqlarimiz bor. Barchangizni mana shunday ulug' kun bilan. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dil xirosh. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dil xirosh. Farishtadek yoyib qir quloch, davralarda o'ynasin onam. Farishtadek yoyib qir quloch, davralarda o'ynasin onam. Bolam debon bo'lar fidoyi, orzularing pokdir samoviy. Bolam debon bo'lar fidoyi, orzular yer pokdir samoviy. Yorug' yuzligim go'zallar ali, davralarda o'ynasin onam. Yorug' yuzligim go'zallar ali, davralarda o'ynasin onam.
başındaki taç Küy alenge yengredil hıraç Taktu devlet başındaki taç Küy alenge yengredil hıraç Ferişledik yayıp kır kulaç Davralarda oynasın anam Davralarda oynasın anam Toylar kürbe oynasın anam Asal toy shirin toy o'ke jonlarim barcha bojingizga o'zimizdan darchiligimizni bildiramiz mana shunday chiroyli tantanali kunda diydorlashish baxtim bir-birimizga nasib aylagan ekan inshaalloh Allohim har doim barchamizni sog'u salomatligi yorug' yuzga bir-birimizni mana shunday chiroyli kunlarda o'chirishtirish nasib aylasin deb onajonim mana shu ramazon oyida tilaklaringiz bo'lsa farzandlaringiz uchun mana shu kelgan mehmon jonlar uchun marhamat onajon Assalomu alaykum. Og'aynlarim, opa-singillarim, quda-andalarim. Hammalaringizni mana shu yuzoy Ramazon oyi bilan tabriklayman. Mana bugun mana bu dayani Ularga uzoq umr tilayman. Haqiqiy surpriz bo'ldi. Hech qaysimizdan kutmagan edik ishlab. Sog'lik bo'lsin. Bolajonlarimni baxt tomonidan hamisha ko'rib yuraylik bu deyman bilan. O'g'illarim, qizlarim, nabiralarim, umrbosh hammasi sog'lig'ini tilayman. Uzoqdagilarimizga ham ishlariga omad. Olganlari oltin bo'lsin, oltin boshlari omon bo'lsin. Safarlari bir xatar bo'lsin shu bolajonlarim. Topganlar yaxshi uylarga, uylarga. Yaxshi uylarga, mashinalarga buyursin. Meni shunchalik darajada ana hurmat qildi ularni Allohim hurmat qilsin. Hakim imanlarga ham rahmat hammalariga. Xush kelibsizlar. Kelibsizlarim. Oğullarım sizler hem Maşı Kuday Ramazan oylarda sizler Doğlarınız hem Elbey sizler hem rahmet Bu yaşayacağım Kuşlarımızda yaşayacağım Kuşlar Kuşlar Yaşıklar bir hemşe kuylarınız ya Başatlarımda kuylar oğullar gelsin Kuşlar canım geyem Kuylar kılayık Şu Yaşıklar diyem kim yürüsün nasip yürüsün Rahmet iman olacağım chiroyli dress qoringiz va albatta tabriklaringizdan minnatdorman barcha onajonlarimdan albatta aslida ramazon oyida barchamiz ibodatda bo'lar ekanmiz shunday bo'lishiga qaramasdan biz mana shu onalarni xursand qilish otalarni xursand qilish yoki xizmatimiz ramazon oy bo'lsa ham barchangizni tutgan ro'zalaringiz allohimning dargohiga qabul aylasin ilohim barchamizni allohim imondan insofdan pok vijdondan halollikdan hech qachon ayırmasın diye azlar sizler bilen samimi yana ziyo tabrik nama bir kim oldu.